Nima qilyapsanlar? Вообще ishlamayapsanlar. Hozir mana ro'za sezon. Mazza qilib soqqan soqqaga uringlar. San nima qilyapsan? Nima sotyapsan? Влажный sotyapman. Qanday sotyapsan? Odamlar влажный kerak emas deb 5000 tashlab ketyapti. Pulni olyapsanmi? Ha, olyapman. Nima olasan? Manga pulingiz kerak emas. Влажный imni olib deb o'tkazmaysanmi? 3000 ga влажный olyapsan, qara. 25 mingga sotyapsan. Yo'g'i. Hammasi tizimlashtirilgan-ku. San nima qilyapsan san? Balon qoraytiryapman. E, chumarak, shu havoda kim balonni qoraytiradi? A, nima qilay? E, jumaga bor. Mana masjidlarga bor tarovehda. Shu mana чётко pul qoladi. Ha, paket ko'tarib. Sal kallani ishlab jiya. Siz nima qilyapsiz, onaxon? Men bozorda ashula aytyapman bola bilan. Ashula? Men sizni ko'rdim. Sizda uyat bor ekan, a? Bunday qilib o'tiribsiz-da, u odam ketsa siz ham qolib ketyapsiz. Ha, endi 2 oy bo'ldi-da. Oxirigacha silang. Uyatni yig'ishtiring, yurakdan olib tashlang. Yuzni bezni yoqing. Hop, mana oyim bola emasligini bildirib qo'yyapti-da. Mana qarang. Mana shuni kiying. Bitta bolacha ushlang qo'lingizga. Obodonlashtirishda ishlayman deb просто shunday tursangiz bo'lki, sizga hamma pul tashlab ketadi. Tirik qol endi sen. San nima qilyapsan, Mo'ylov? Man shu viloyatga ketolmayapman, aka, pulim yetmayapti deb Sirdaryo, Jizzaxgacha pul olyapman-da. Nimaga Sirdaryo, Sirdaryo? Surxondaryo de, Qashqadaryoga de, Qoraqalpoqqa de, uzoqroq bo'lsa ko'proq pul beradi. Tamom. San nima qilyapsan, aktyor? Shu актёрский daman. Qanday актёрский? Nima qilyapsan? Mana shu cho'loqlanib yuribman. San internetga chiqib ketding. Sen jinnimisan? Sen u yoq bu yog'ingga qarab yurmaysan, bunday qilib yuribsan, qara. Bunday qilib yurib ketarmishsan-da. Keyin bunday qilib, серьёзно qilib yoqib ketyapsan. Oxirigacha yur cho'loq bo'lsang, oxirigacha cho'loqlik qil. Ko'r kamera yo'q. Ko'rmagansan. Sen u yoq bu yog'ingga qara. Internetda chiqding sen lekin. Ustoz, o'zingiz motivatsiya bering, yana nima ish qilsak bo'ladi? Qaranglar, bitta mashina arendaga olasizlar. Yo'lda как bitta benzinlaring o'chib qoldi. Viloyatga ketolmayapman deb bolalar 100 ming, 200 mingdan yosh bolalar pul yig'ishyapti. San bor, mana больница larga bor. Akamni печень ini o'zgartiryapmiz. Pul kerak deb pul yig'. Siz doriga pul so'rang больница larda, ishoning, kuniga 150, 200 ming naqdidan olasiz. Ustoz, o'zingiz nima ish qilyapsiz? Man shunda qo'shini bolachasini olib chiqqanman, bitta rasmga olib internetga qo'yganman. Blogerlarning nomida ehsonli kanal ochganman. Mana o'sha, mana yana telefon bo'lyapti. Yo, akajon, masjidda yig'ilishiga yig'yapmiz hozir. Masjidga ehsonli yig'yapmiz. Haloliga hech narsa yetmaydi. Halolidan qismasi. Halol topgan pullarimizga to'ylar qilaylik, yuzimiz doim yorug' bo'lsin. Olaylik, oldirmaylik. Olaylik, oldirmaylik. Bu fakt.